barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan o'zbek tili kanalidan men Islom Sardar. Bugun mana do'stlar, bedanachilikka yetib keldik. Xudo xolasa sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan bizneslarimizdan bedanachilik bo'yicha o'tgan galgi videolarimizda shu tovuq haqida gapirib o'tdik. Ularga ham xuddi o'sha yem ratsioni xuddi shunaqa bo'larkan, o'sha parrandachilik bo'yicha qo'ygan videoyimizda. Prosto faqat bedana sal stressroq holatda bo'lar ekan, shu jo'jasi qochib chiqqandan keyin 40 kun ichida tuxumga kirib, sraz tuxumni boshlar ekan. Bu yerdagi hozir mana 15 mingta bedana bor ekan. Bedanamiz sal nozikroq bo'lganligi uchun o'zini urib, aqali qilib, shu yem varianti, joylash tartibi shu tovuqlar bilan bir xil. Faqat bunda sal shovqin kamroq, qorong'iroq, salqinroq joyda saqlar ekansiz. Shu ekan e'tiborlisi. Men sizlarga ozmi ko'rsatib o'tib ketaman, chunki hozir bu biznesmen akamiz shunchalik ruxsat berganlar uchun rahmat. Hozir buyerga ichkariga yuraversak, ular aqabaqa urib, tuxum tug'ish foizi kamayib ketar ekan. O'shaning uchun yurmasdan sizlarga shunday ko'rsatib o'tib ketaman. Bular asosan 85% tuxum, 15 mingtadan 85%, 80% tuxum olishadi ekan. Tovuq singari bir xil ekan. Yem ratsioni bir xil ekan. Asosan kechki salqin shunaqa paytlarda tuxum tug'ar ekan bular. Ana hozir esa tuxumga kirgan paytdan sizlarga syomkaga ozgina ko'rsatib qo'yaman. Qani unda boshladik. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Ana o'sha bedana xonamiz. Bu yer 5 metrga 20 metrga joylashgan. Mana shunday mana kattaklar. Kattaga uncha katta bo'lmagan. Buni o'zingiz ham eslasangiz bo'ladi. Devorlarga qotirib. Mana shu 1 metrga 25 santimetrli joyimizga 100 taga yaqin ketaveradi deyishyapti. Shunday tushuntirishdi. O'sha suv ichish jarayoni mana xuddi shunday mana. Mana shunda suv ichadi, qolganib bu yoqda taqirga shunday tushib ketadi. Bu yer uklon shaklida qilingan. Bu yoqdan ichib bo'lgandan keyin qolgan tagiga qo'l bo'lmasligi uchun mana shunday mana. Yemi ham xuddi shunday. Yana bir narsani ta'kidlab o'tib ketishimiz kerak. Bedana o'sha tug'ish paytida rosa qaqaqlab boshlab qolar ekan va 1 yil davomida doimo tuxum tug'ar ekan. Bedana tuxumi bilsangiz, tovuq tuxumidan ham anchagina kuchli. Foiz jihatdan ham ichidagi. Mana shu bedana tuxumchalarimiz. Bu bedana biznesi bo'yicha, tuxum yo'nalishi bo'yicha. Va buni qaragandan so'ng shu 1 yillik, 1 yosh bo'lib urg'oy bo'lgandan so'ng aytib o'tdik, bu so'yib yuborishar ekan. Undan keyin yana yangi partiyani ochib kelib, yana shu yerga joylashar ekan. 40 kunda yana tuxumlar tug'ib yurar ekan. Bu yerda xo'roz shart emas, faqat makyonlari. Hozir tomosha qilinglar, ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Ikkita qator. Biz kirsak sal ular hozir chalg'ib bo'shalik qilyapti. O'sha aytib o'tganimizda tovuqxonaga nima ketgan bo'lsa, mana o'sha namlantirib sovuq qilib beradigan narsa suv bilan aylanib turadi. U yoqda ventilyator bor. Mana svetlar. Svet doimo bo'lishi kerak ekan bularga. O'shaning uchun mana bunda Xitoyda ishlab chiqarilgan hali svet o'tsa ham akkumulyator bor svetlardan qo'yishgan ekan. Shuning uchun svet mabodo avariyali holatda o'chib qolsa, unda mana shu svet yonib turishi kerak ekan. Bularga yorug'lik energiyasi doim bo'lishi kerak ekan. O'sha suv jarayoni, yem jarayoni mana tuxum terib olinadi. Rahmat. Bozorga olib chiqib sotiladi yoki sizdan o'zlari xaridorlar olib ketishadi. Mana do'stlar, bularda tuxumlari hozirgi kunda mana 150 so'm. Lekin qishki sezonlarda boshqasi 220-250 so'mdan bo'lar ekan. 1000 so'mga 4tadan, ba'zilarda 1000 so'mga 5tadan. Tuxumni holat katta yigirib, kichikligiga qarab turib. Bedana boqmoqchi bo'lsalaring, mana shunday joyga tayyorlab, albatta salqin bo'lsin va quyosh nuridan narida bo'lsa, anchagina maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana do'stlar, agar kerak bo'lsa, sizga shu bedana biznesi bilan shug'ullanayotgan akaning nomerlarini qoldiraman. Sizlar albatta u akadan so'rashlaring mumkin, bedanani qanday parvarishlash bo'yicha. Bedana olmoqchi bo'lganlarga, asosan bedana realni olmoqchi bo'lganlar uchun mana shunday bedana boqish sirlarini aytib sotadilar. Bir oylik bedana hozir mana shu yapon zotidan ekan. Bular 6000 so'm bo'lyapti ekan.
telefon nomeri ofisaniyada qoldirama, qo'ng'iroq qilib bemalol olmoqchi bo'lganlarga. Bu Namangan shahridagi shu biznes bilan shug'ullanayotgan joyda. Asosan endi bunday ishlarda aholidan chetroqda qilsangiz anchagina yaxshi bo'ladi, chunki hidi boshqasi bo'ladi. Shuning uchun hech bo'lmaganda 300-400 yoki 1 km uzoqda chekkaroqda joyda qilsangiz maslahat bo'lmoq. Albatta ventilyator boshqa bo'ladi, endi ventilyatordan chiqadi-da. Shuning uchun sizlarga shundaylikni. Mana 1 oylik bedana bolachalari hozirgi kunda mana 6000 so'm. Va sizga 15 kundan keyin kun nishonasini ko'rsatishga javob berishyapti va bir oy ichida siz uyga olib borganingizdan keyin bir oyliklarda. Bir oydan keyin o'zini o'zi yemini, pulini hammasini qoplaydi deb aytib o'tib ketishdi. Sizlarga bu haqida yana batafsil to'liq ma'lumot berishadi. Agar iroji bo'lsa, haqiqatdan shu biznesga qiziqmoqchi bo'lganlar bo'lsa, albatta qo'ng'iroq qilib olishingiz mumkin. Azizlar, mana bedanachilik biznesi bo'yicha tuxumlarimiz hozir yozgi kunda uncha tuxum topmasligi uchun 150 so'm. Lekin aslida optim narxi 220 so'mdan sotamiz deyapti. Sizlarga bermoqchi maslahatim shu, kamchiliklar, xatolar bo'lgan bo'lsa uzr so'rayman. Biz bilan qoling. Mana buni qanday terilgan bu? Orasiga qo'yibdi. Mash qaropki, bu g'azim nima? Chet elga eksport bo'ladimi bular? Tayyor eksport qilsam bo'ladi. Yaroq eksportga. Bittasini o'stirib, ko'rsangiz bo'ladi, orasida qog'oz qo'yilgan. Ha. Mana hozir bu yerga terilgan bir qator bularni jarligisi bular tovuq tuxumiga o'xshab bir haftada ayni boshqa bo'lmaydi, chunki temir moddasi ko'pligi uchun bular 40 kungacha bemalol polonda bo'lmasdan ularni yeyishga yaroqli hisoblanadi. Xolodilnikda boshqada saqlagan taqdiringizda ham. Mana hozir shu bugunlik, kechagilik tuxumlarimiz to'planib, mana shunday korobkalarga upakovka qilib, xotirjam boshqa joylarga sotishga ham imkoni bor. Tuxum bo'yicha ham bemalol opisaniyada bo'ladi, nomerga telefon qilib olishlaring mumkin. Hozirgi bugungi kun bo'yicha 17-iyunli holatiga mana 150 so'mdan sotishyapti-ku optim narxda. Endi ertagacha qimmatroq bo'lib qolishi mumkin. Bemalol qo'ng'iroq qilib olishlaring mumkin. Agar videomizda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Albatta like bosishni unutmang. Do'stlar, biz bilan birga bo'ling, kommentariyada o'z izohingizni qoldiring va bundan da qiziqarli jurnalistlar bo'yicha chiqarishda davom etamiz.